Ismim Sayyora, 61 yoshdaman. Meni mana shu yerga yetaklab kelgan inson, sababchi bo'lgan Mohira bo'ladigan bo'lsa, Mohirani opchasi shu nimada, guruhimizda ekan. Mahfuzaxonni nimalari bilan, yaxshiliklari bilan Masturaxonni yoniga keldim. Masturaxonni yaxshi maslahatlarini oldim. Mana shu Masturaxonni yaxshi maslahatlari orqali men Gerbalife mahsulotiga iste'molga o'tirdim. Xudoga behisob shukur. Mana shu mahsulotlarni iste'mol qilganimdan buyoqqa, nima deydi, Nechinchi har kunligini tomonlama ayting. yaxshiman. Nechinchi kunligini o'n ayting. bir kun bo'ldi, 11 kun bo'ldi. Xudoga behisob shukurlar bo'lsin, natijam zo'r, a'lo desam ham Nima bo'laveradi. o'zgardi? Qachon sezdingiz Qarang, o'zgarganini? qarang, 2 kun oldin mashq qilardim, hozir Sabab bemalol sabab nima? sakrab. Sabab Nega? chunki Har kuni yelka yelkam singandi. singani oqibatida sakrolmas edim, даже paylarim qotib qoluvdi. Bemalol Taklif qilsangiz bo'ladi. Bemalol hozir mana mashqlar qilyapman. Xudoga behisob shukurlar bo'lsin. Masturaxon, tanjonlari sog' bo'lsin, umrlari Sizni uzoq qizaloqqa bo'lsin. aylantiraman. Xudo xohlasa, xudo xohlasa, Mahsulotlar yaxshi yaxshi niyatda kelgan edim yoniga, yaxshi natijalarga ega bo'ldim. Avvalasi Gerbalife mahsulotlarini iste'mol qiling, men unga hech qachon rad qilmayman. Mana maslahat uyimiz bor, maslahat uyiga kelinglar, maslahatlashinglar. Yomon maslahat bermaydi mana shu Masturaxon. Omon bo'lsin, tanjonlari Qiynalib sog' bo'lsin. ketmadingizmi Allohga mahsulotlar bilan? Yo'q, unaqa qiyinchiliklar tug'dirmaydi. Oson tayyorlashlari ham, oson ichishlari ham, nima deydi, Ta'mi yoqdimi? Ta'mlari ham yaxshi, mazasi yaxshi, judayam odamga yoqimli, behuzur qilmaydi. Qarang, ovqat, munchagina ovqat yesam ham, Amiz ichardim, Renni ichardim, jig'ildonim qaynardi, oshqozonim hazmi yaxshi emas edi. Hozir Xudoga shukur, mana 11 kun bo'lgan bo'lsa, bitta ham dori ichayotganim yo'q. Xudoga behisob shukur uning uchun. Uning uchun Masturaga rahmat, meni uchrashtirgan. Meni Allohimga prezidentim. Ha, Allohimga behisob shukur avvalasi, mana shunday insonga meni yo'liqtirganiga. Ha, yana bir marta taklif qilaman. Kimki mana shu videoni ko'rayotgan insonlarga taklifim: Gerbalife mahsulotini iching va rohatda yashang. Ular mehrli yurak, 3 kun, 4 kun ichida natija olib, o'zlarini, nima deydi, eng yaqin, yo'qotishni istamagan insonlarini taklif qilib, ular shu mahsulotga. Siz bir martada nimanidir sezdingizmi? Nimani o'zgardi, nima sezdingiz? Masalan, manda ham Tanishtiring o'zingizni. Ismingiz, yoshingiz? Men Meliboyeva Ra'noman. Yoshingiz? Yoshim 53da. Men ham shu ovqatlangandan keyin kekirardim. Ichimdan bo'lardi. Hozir shu mahsulotlarni ichgandan keyin unaqa noxushlar, unaqalar yo'q. Necha marta ichdingiz? Necha martada qaror qildingiz 3 kun. bo'lishga? 3 kun ichdim. 3 kunda yaxshi natijasini ko'rdik. Hozir o'zlariga заказ qilib, o'sha uyda Uyga. mazza qilib, to'kib chochib ichishni o'zlari xohladilar, chunki yaqinlariga ulash, mehrli yuraklar уже hozir yaqinlarini hisoblayaptilar, kim kim kimga yordam berish kerak. Odam natija ko'rganda albatta qiladi. Hammaga, hammaga tavsiya qilaman. Og'zidan ovqat, suv o'tayotgan jamiki, na yoshi, na jinsi farqi yo'q, hammaga yordam. Bu ovqat hamma 45 yildan beri sinovdan o'tgan Да, ovqat. Mana shu narsa taqiqlangan deyilgan narsani o'zi yo'q. Masalan, bemalol iste'mol ham qilaverasiz, bemalol xotirjam o'zingizni taomingizni ham yeyverasiz. Eng oson, eng Да. arzon, to'g'ri ovqatlanish. Shuning uchun hammaga Ham tavsiya foydali. qilamiz. Natijalar Ham foydali. bo'lsin, foydali, juda foydasini. Boshqa ishimizni Allohim xayrli qilsin. Bardavom.